Mana Polshaning bayrog'i. Bu esa Polshada ishlab chiqarilgan laminat pol. Ushbu laminat pollarimiz Kronopol brendi ostida Polshada ishlab chiqariladi. 32 klass hamda 8 mm qalinlikka ega. Albatta faskali hisoblanadi. Mana faskalariga e'tibor bersak, mana videoda faskalarni ko'rishimiz mumkin. Tip tepasida bunaqangi rezinalari ham mavjud. Choklari qochib ketmasligi uchun bunaqangi zamogli qilib ishlab chiqarilgan tishlari ham ko'rishlar mumkin. Juda ham sifatli laminat pol hisoblanadi. Ha, aytgancha hozir sizlarga ajoyib bir fishkasini ko'rsataman. Ushbu laminat pollarimiz qirilishlarga o'ta chidamli hisoblanadi. Mana kalitni ko'rishlar mumkin. Mana qirilishlarga bardoshli hisoblanadi. Mana uncha-unchaga qirilib ketmaydi. Mana ko'rishlar mumkin. Mana qirilmayapti. Shunaqangi baquvvat laminat pollardan hisoblanadi. Ushbu laminat pollarni ishxonalar uchun ham, ofislar uchun ham, o'sha serqatnov joylarga ham qisalay ham bo'laveradi. Juda ham baquvvat, chidamli laminat pollardan hisoblanadi. Narxlariga kelayotgan bo'lsak, narxlari 150 ming so'mdan. Videoda hozir kulut so'z qoldiramiz. Shu kulut so'zni ko'rib kelganlar uchun skidka bilan bonuslar qilib beriladi. Batafsil ma'lumot uchun ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin.